Sochlaringiz uchun qilishingiz kerak bo'lgan 7 ta уход. Gap faqat shampunda emasligini anglab yetasiz. Videoni oxirigacha ko'ring va obuna bo'lishni unutmang. Birinchi o'rinda bu biz ishlatayotgan заколка lar. Mana shunga o'xshash qattiq rezinkalar sochingizni strukturasini buzadi. Заколка lar tufayli sochlaringiz tortilib yulinishi hamda chigallashishi mumkin. Mana bunaqangi шёлк va satindan bo'lgan rezinkalardan foydalanishingizni maslahat beraman. Agar siz ham sochlaringizni qaynoq suvga yuvayotgan bo'lsangiz, sochlaringizni tabiiy himoya yog'larini yuvib yuboradi va kutikulalarni ochib tashlaydi. Shular tufayli sochlaringiz quruq va mana shunaqangi paxmoq bo'lib qoladi. Shuning uchun sochlaringizni doim iliq suvda yuvib, sovuq suvda chaying. Sovuq suv sochlaringizni paxmoqligini kamaytirib, ularga yanada блеск beradi. Uchinchisi bu nam sochlar bilan uxlash. Nam sochlar bilan uxlayotganingizda sochlaringiz yostiqqa yopishib qolib, yanada zaif bo'lib qolishadi. Undan tashqari, nam sharoitda soch terisida zamburug'lar tezroq ketiladi. Tishchalari qattiq bo'lgan va uchida mana shunaqangi шарик lari bo'lgan taroqlarda sochlaringiz tortilib yulina boshlaydi. Tishchalari yumshoq bo'lgan va uchlarida dumaloq шарик chalari bo'lmagan yumshoq силиконовый taroqlardan foydalaning. Siz ishlatayotgan konus плойка larning tashqi qoplami metallik qoplamadan iborat bo'lsa, metall issiqda judayam qizib, sochlaringizga ko'proq zarar yetkazadi. Shu tufayli sochlaringizni uchi tezroq gullab va qurib qoladi. Shuning uchun tashqi qoplami keramika yoki teflondan iborat bo'lgan konus va плойка lardan foydalaning. Agar siz sintetika yoki qattiq paxtadan iborat yostiqlarda yotayotgan bo'lsangiz, bunaqa matolarda sochlarning yopishqoqligi kuchayadi. Tufayli sochlaringiz tolalari zaiflashib, tezroq chigallashib qoladigan bo'lib qoladi. Shuning uchun ipak yoki satin materialdan qilingan yostiqlarda uxlashingiz sochlaringiz uchun ancha zararsizroqdir. Va albatta, oddiy sochiqlarda sochingizni quritayotgan bo'lsangiz, bu sochiqlar o'ziga